Kecham ertalablar mastava yemagandim. Ertalab tong sahardan soat 6 mastava yeyishim. Ustiga zelen to'g'radim. Anaqa qattiq bilan yesa zo'r bo'lardi, lekin qattiq olib kelmaganman. Bizda Qarshida qattiq deydi, suzma. Suzmani Qarshida qattiq deb aytadi. Bunga chili aralashtiraman achchiq bo'lish uchun. Silishkim istivordim lekin issiq bo'lib ketdi. Juda issiq. Ko'k piyozni maydalab solmadim, chunki shunda tishlab yeyish yaxshi ko'raman.